Pensionerlar bu ma'lumotni juda jiddiy qabul qiling. Sizga pensiya bo'yicha ijtimoiy to'lov bo'yicha, bank kartasi bo'yicha yoki mahalla, pensiya jamg'armasi, bank, notarius, qarindoshlar orqali biror qog'oz olib kelib, shu yerga imzo qo'ying, oddiy rasmiyatchilik xolos deyishsa, shoshilmang. Ayniqsa qog'ozda roziman, doim yo'q, pulni oldim, qarzni tan olaman, vakolat beraman, uy joydan voz kechaman, pensiyamdan ushlab qo'linsin degan mazmundagi so'zlar bo'lsa, imzo qo'ymang. Bu masala har bir pensionerga, ota-onasi pensiyada bo'lgan har bir farzandga, yolg'iz yashayotgan keksa insonlarga bevosita tegishli. Men bugun sizga qaysi qog'ozlar xavfli, imzo qo'yishdan oldin nimani tekshirish kerak, kimga murojaat qilish kerakligini aniq va tushunarli qilib aytaman. Hozir kanalga obuna bo'ling, like bosing. Chunki bunday ogohlantirishni bir kishi eshitsa, butun oilasini katta muammodan saqlab qolishi mumkin. Oldin ko'p ishlar og'zaki hal bo'lardi. Pensiya pochtachi orqali kelardi. Mahalla raisi yoki qo'shni guvoh bo'lardi. Bank kartalari hozirgidek keng tarqalmagan edi. Keksa odamlar ham qog'ozlarga ko'p duch kelmasdi. Hozir esa vaziyat o'zgardi. Pensiya kartaga tushadi. Ariza elektron tizimga kiritiladi. Bank ilovasi, ishonchnoma, mikroqarz, kredit, subsidiya, kommunal kompensatsiya, meros, uy-joy hujjatlari, davolanish uchun yordam puli kabi masalalarda turli blankalar paydo bo'ldi. Qog'oz ko'paygani sari xato qilish xavfi ham ko'paydi. Men amaliyotda ko'p ko'rgan holat shuki, pensioner men faqat ma'lumotnoma uchun imzo qo'ydim deb o'ylaydi. Lekin keyin ma'lum bo'ladiki, u aslida qarzni tan olgan, pulni olganini tasdiqlagan, uy-joy ulushidan voz kechgan. Pensiya kartasini boshqarish huquqini boshqa odamga bergan yoki har oy pensiyasidan ma'lum summa ushlab qolinishi mumkinligiga rozi bo'lgan. Eng xavfli tomoni shundaki, imzo qo'yilgandan keyin men o'qimagan edim. Ko'zim yaxshi ko'rmaydi. Menga boshqacha tushuntirishgan edi. Deyish doim ham yetarli bo'lavermaydi. Chunki hujjatda sizning imzoingiz tursa, ikkinchi tomon o'zi rozilik bergan deb chiqadi. Shuning uchun men bugun bitta asosiy qoidani qat'iy aytaman. Pensioner hech qachon mazmunini to'liq tushunmagan qog'ozga imzo qo'ymasligi kerak. Qog'ozni kim olib kelgani muhim emas. Bank xodimimi, qarindoshmi, qo'shnimi, tanishmi? Mahalla vakilimi, kuryermi? Notariga olib borgan odammi? Farzandning do'stimi? Hujjatning mazmuni tushunarli bo'lmasa, imzo yo'q. Birinchi xavfli qog'oz turi, davoim yo'q degan mazmundagi tilxat yoki ariza. Masalan, sizga pensiyangiz bo'yicha hisob-kitob qildik. Hammasi joyida, shu yerga imzo qo'ying deyishadi. Siz esa keyin pensiya miqdori noto'g'ri hisoblanganini, ish staji kiritilmaganini, avvalgi ish joyingizdagi maosh hisobga olinmaganini bilib qolasiz. Agar oldin davoim yo'q deb imzo qo'ygan bo'lsangiz, keyingi bahsda bu hujjat sizga qarshi ishlatilishi mumkin. Bu degani siz umuman huquqingizni yo'qotasiz degani emas, lekin isbotlash ancha qiyinlashadi. Oddiy misol keltiraman. Bir pensioner 32 yil ishlagan, lekin tizimda 27 yil ko'ringan. Har oy 30 ming so'm kam pensiya olayotgan bo'lishi mumkin. Bir yilda bu 3 milyon 600 ming so'm, 3 yilda esa 10 milyon so'mdan oshadi. U odamga hujjatlar tekshirildi. E'tirozingiz yo'qligini yozing deyishadi. U imzo qo'yadi. Keyin eski mehnat daftarchasidan yoki arxivdan qo'shimcha staj topiladi. Endi u haqli ravishda qayta hisob-kitob so'raydi, lekin qarshi tomon siz oldin e'tiroz yo'q deb yozgansiz deyishi mumkin. Shu sababli men har doim aytaman. Davoim yo'q degan jumla bor qog'ozni faqat hamma hisob-kitobni tekshirgandan keyin, hujjat nusxasini olib, mutaxassis bilan maslahatlashgandan keyin ko'rib chiqish mumkin. Ikkinchi xavfli qog'oz pulni oldim degan tilxat. Ba'zan qarindoshlar, qo'shnilar yoki tanishlar pensioner nomidan biror yordam puli, kompensatsiya, qarz, oldi sotdi puli yoki nafaqa to'lovi olinayotganda tilxat yozdiradi. Pensioner esa pulni qo'lga olmagan bo'ladi. Hozir yozib turing, pul keyin beriladi deyishadi. Mana shu eng katta xatolardan biri. Agar siz pulni real olmagan bo'lsangiz, oldim deb yozmang. Chunki ertaga pulni talab qilsangiz, sizga o'sha qog'ozni ko'rsatishadi. Mana, o'zingiz olganman deb imzo qo'ygansiz. Masalan, uy sotilgan, pensionerning ulushi 1 million so'm bo'lishi kerak. Qarindoshlar hujjatni tezlashtirish uchun tilxat kerak. Pulni bankdan yechib beramiz dedi. Pensioner 1 million so'mni oldim, davoim yo'q deb yozib beradi. Keyin pul berilmaydi yoki 10 million berilib qolganiga keyin deyiladi. Sudga borganda esa yozma tilxat bor. Albatta boshqa dalillar bilan kurashish mumkin.
Lekin nima uchun o'zingizga shunday og'ir vaziyat yaratishingiz kerak? Pulni qo'lga olmadingizmi? Bank hisobingizga tushmadimi? Imzo qo'ymang. 3-xavfli qog'oz ishonchnoma. Ishonchnoma oddiy qog'oz emas. U orqali boshqa odam sizning nomingizdan bankdan pul olishi, hujjat topshirishi, ariza yozishi, ba'zan mulk bilan bog'liq ishlarni yuritishi mumkin. Ba'zi pensionerlar o'g'limku, qizimku, nabiramku deb o'ylaydi. Men farzandlarga ishonmang demayapman. Men hujjat mazmuni aniq cheklang deyapman. Ishonchnomada barcha huquqlarni beraman degan keng jumlalar bo'lsa xavf oshadi. Siz faqat bitta ish uchun vakolat bermoqchi bo'lsangiz, hujjatda aynan shu ish yozilishi kerak. Masalan, siz faqat pensiya jamg'armasiga borib ma'lumotnoma olish uchun nabirangizga vakolat bermoqchisiz. Demak, ishonchnomada falon ma'lumotnomani olish uchun deb yozilishi kerak. Agar bank hisob varaqlarini boshqarish, pul mablag'larini olish, ariza berish, shartnomalar tuzish, mulkiy masalalarda vakillik qilish deb ketilgan bo'lsa, bu endi boshqa masala. Bitta imzo bilan siz juda keng vakolat berib qo'yishingiz mumkin. Ayniqsa notariusda matnni o'qimasdan imzo qo'yish mumkin emas. 4-xavfli qog'oz, qarz yoki kredit bo'yicha rozilik. Hozir mikroqarzlar, onlayn kreditlar, bank kartalari orqali qarz olish holatlari ko'paygan. Ba'zan pensioner o'zi qarz olmaydi, lekin kimgadir kafil bo'ladi yoki faqat tasdiq uchun imzo qo'yadi. Keyin asosiy qarzdor to'lamasa, bank yoki kredit tashkiloti pensionerning daromadini, ya'ni pensiyasini ham hisobga olishi mumkin. Men pulni ishlatmadim degan gap kredit hujjatlarida yordam bermasligi mumkin. Chunki siz kafil yoki birgalikda majburiyat oluvchi sifatida imzo qo'ygan bo'lishingiz ehtimoli bor. Tasavvur qiling, nabira telefon olmoqchi, narxi 6 million so'm. Buvijon, faqat sizning pasportingiz kerak. Pensiya kartangiz bo'lsa bo'ldi. Men o'zim to'layman deydi. Birinchi oy to'laydi, ikkinchi oy unutadi, uchinchi oy umuman to'lamaydi. Jarima penya foiz qo'shiladi. 6 million qarz 8 millionga chiqadi. Keyin telefon ishlatgan odam boshqa, lekin hujjatda pensionerning imzosi turibdi. Shuning uchun hech qachon men faqat nomiga turib berman degan gapga rozi bo'lmang. Kreditda nomiga degan narsa yo'q. Imzo qo'ygan odam javobgar bo'ladi. 5-xavfli qog'oz, pensiyadan ushlab qolishga rozilik. Ba'zi holatlarda ortiqcha to'langan pensiya, aliment, qarz, ijro hujjati yoki boshqa majburiyatlar bo'yicha ushlab qolish masalasi chiqishi mumkin. Agar sizga har oy pensiyangizdan ushlab qolamiz, shu yerga rozilik yozing deyishsa, avval sababini, summasini, muddatini, huquqiy asosini so'rang. Qancha ushlab qolinadi, necha oy davom etadi? Qaysi qaror yoki hujjat asosida? Menda e'tiroz bildirish huquqi bormi? degan savollarni bering. Chunki ba'zan odamlar aslida norozi bo'lishi mumkin bo'lgan hisob-kitobga o'zi rozilik berib qo'yadi. Misol uchun, tizim xatosi tufayli pensionerga 5 oy davomida har oy 200 ming so'mdan ortiqcha to'lov bo'lgan, jami 1 million so'm. Bunday holatda tartib bo'yicha tekshiruv, hisob-kitob xabarnoma bo'lishi kerak. Lekin pensionerga xatolik bo'libdi, imzo qo'ying, har oy 400 mingdan ushlab qolamiz deyiladi. Agar uning pensiyasi 1 million 300 ming so'm bo'lsa, 400 ming so'm ushlab qolish unga dori-darmon, oziq-ovqat, kommunal to'lovlarda jiddiy qiyinchilik tug'diradi. Demak, siz avval yozma hisob-kitob talab qilishingiz imkon bo'lsa, kamroq miqdorda va qonuniy tartibda to'lash masalasini ko'tarishingiz kerak. Kimlar ayniqsa ehtiyot bo'lish kerak? Birinchi navbatda yolg'iz yashaydigan pensionerlar. Chunki ularning yonida hujjatni o'qib beradigan, tekshiradigan odam bo'lmasligi mumkin. Ikkinchi toifa. Ko'zi yaxshi ko'rmaydigan, eshitish pasaygan, sog'lig'i sababli tez charchaydigan keksalar. Ular ko'pincha tezroq bo'lsin deb imzo qo'yib yuboradi. Uchinchi toifa, uy joyi, yer uchastkasi, meros ulushi bor pensionerlar. Chunki mulk bor joyda hujjatning qiymati juda katta bo'ladi. To'rtinchi toifa, pensiya kartasini boshqalarga berib qo'yganlar. Karta sizniki bo'lsa, PIN kod ham, SMS kod ham. Bank ilovasiga kirish ham faqat sizning nazoratingizda bo'lishi kerak. Kimlar unchalik xavotirlanmasligi mumkin? Agar siz hujjatni to'liq o'qigan bo'lsangiz, mazmunini tushunsangiz, nusxasini olgan bo'lsangiz. Summalar va sanalar aniq bo'lsa, hujjatda davoyim yo'q kabi keng voz kechish jumlalari bo'lmasa va siz mustaqil ravishda rozilik bildirayotgan bo'lsangiz, oddiy ariza yoki ma'lumotnoma uchun imzo qo'yishning o'zi muammo emas. Men odamlarni har qanday qog'ozdan qo'rqitmoqchi emasman. Men faqat shuni aytyapman. Qog'ozning nomiga emas, mazmuniga qarang.
arzada deb yozilgani bilan u zararli bo'lishi mumkin. Tilxat deb yozilgani bilan u juda katta majburiyat yuklashi mumkin. Endi istisnolar, tuzoqlar va ko'pchilik sezmaydigan nozik joylarni tushuntiraman. Birinchi nozik joy, bo'sh joylar. Agar qog'ozda bo'sh qatorlar, yozilmagan summa, ochiq qoldirilgan sana, keyin to'ldirishi mumkin bo'lgan joylar bo'lsa, imzo qo'ymang. Chunki bugun faqat 500 ming so'm deyilgan qog'oz ertaga 5 million so'm bo'lib qolishi mumkin. Har qanday hujjatda summa raqam bilan ham, so'z bilan ham yozilsin. Masalan, 5 million so'm va yoniga 500 ming so'm deb yozilsin. Sana aniq bo'lsin, taraflarning ism familiyasi to'liq bo'lsin. Ikkinchi nozik joy. Men o'qib chiqdim va tushundim degan jumla. Ba'zan hujjat oxirida shunday gap bo'ladi. Agar siz aslida o'qimagan bo'lsangiz yoki tushunmagan bo'lsangiz, bunday jumla bor qog'ozga imzo qo'yish yanada xavfli. Chunki keyin siz men tushunmaganman desangiz, ikkinchi tomon hujjatda o'qib tushundim deb yozilgan deydi. Shuning uchun ko'zingiz yaxshi ko'rmasa, hujjatni ovoz chiqarib o'qib berishlarini so'rang. Zarur bo'lsa, telefoningizga audio yoki video qilib yozib oling. Hech kim sizni shoshiltirishga haqqi yo'q. Uchinchi nozik joy. Rus tilida yoki murakkab yuridik tilda yozilgan hujjatlar. Ko'p pensionerlar rus tilini to'liq tushunmasligi mumkin. Ayrim hujjatlar esa shunday murakkab yoziladiki, oddiy odam emas, ba'zan yoshlar ham tushunmaydi. Agar hujjat siz tushunmaydigan tilda bo'lsa, men buni tushunmayapman, menga o'zbek tilida tushuntiring yoki tarjima qiling deyishdan uyalmang. Bu sizning huquqingiz. Hamma shunaqa imzo qo'yadi degan gap yuridik kafolat emas. To'rtinchi tuzoq. Qarindoshlik ishonchi. Eng og'ir nizolar ko'pincha begona odamlar bilan emas, yaqinlar orasida chiqadi. Ota uyini o'g'liga o'tkazadi, keyin kelin bilan kelishmovchilik bo'ladi. Ona pensiya kartasini qiziga beradi. Keyin karta orqali kredit olingani ma'lum bo'ladi. Bobo nabirasiga ishonchnoma beradi. Keyin yer ulushi boshqa odamga rasmiylashtirilganini biladi. Men oilaviy ishonchni buzish kerak demayman, lekin hujjatda tartib bo'lsa, oila ham tinch bo'ladi. Aniq yozilgan hujjat kelajakdagi janjalning oldini oladi. 5-nozik joy. Hozir imzo qo'ymasangiz pulingiz kuyadi degan bosim. Bu juda ko'p ishlatiladigan usul. Bugun oxirgi kun. Ertaga kech bo'ladi. Navbat yopiladi. Kompensatsiya chiqmay qoladi. Pensiya to'xtaydi deb qo'rqitishadi. Men shuni aniq aytaman. Qonuniy ish hujjatni o'qishga vaqt bermasdan qilinmaydi. Agar sizni shoshiltirishsa, bu allaqachon xavf belgisi. Men hujjat nusxasini olaman. Farzandim yoki yurist bilan maslahatlashaman. Keyin javob beraman deb ayting. Rostdan ham qonuniy bo'lsa, ular kutadi. Agar aldov bo'lsa, ular asabiylashadi. 6-nozik joy. Bank kartasi va SMS kod. Ba'zi hujjatlar qog'oz bo'lmasligi mumkin. Telefoningizga kod keladi. Sizdan o'sha kodni aytish so'raladi. Shuni biling, SMS kod ham elektron imzo kabi oqibat keltirishi mumkin. Kodni ayting. Pensiyangiz tushganini tekshiramiz deyishsa, aytmang. Bank xodimi ham sizdan SMS kod so'ramasligi kerak. Karta raqami, amal qilish muddati, orqa tarafdagi kod, bank ilovasi, parol, SMS kod hech kimga berilmaydi. Bu qog'ozga imzo qo'yishdan ham xavfli bo'lishi mumkin. Chunki pul bir necha daqiqada yechilib ketadi. 7-nozik joy, notariusdagi hujjatlar. Ko'pchilik notarius tasdiqlagan bo'lsa, demak hammasi to'g'ri deb o'ylaydi. Notarius hujjat shaklini va taraflarning shaxsini tasdiqlaydi. Lekin sizning hayotingizdagi maqsadni sizning o'rningizga o'ylab bermaydi. Agar siz uy joyini hadya qilayotgan bo'lsangiz, bu sotishdan farq qiladi. Hadya qilsangiz, pul talab qilish qiyinlashadi. Agar oldi sotdi bo'lsa, pul qanday berilgani aniq ko'rsatilishi kerak. Agar umrbod ta'minlash sharti bo'lsa, kim sizni boqadi, dori-darmon, kommunal to'lovlar, yashash huquqi qanday bo'ladi? Hammasi yozilishi kerak. Shunchaki bolam shunku deb imzo qo'yish keyin juda katta muammoga olib kelishi mumkin. Endi aniq nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, har qanday hujjatni oxirigacha o'qing. Faqat sarlavhasini emas, faqat imzo qo'yiladigan joyini emas, boshdan oxirigacha o'qing. Agar ko'zingiz charchasa, biror ishonchli odamga ovoz chiqarib o'qiting. O'qiyotganda 3 ta narsani alohida belgilang. Summa, sana, majburiyat. Qancha pul haqida gap ketmoqda? Qaysi sandan kuchga kiradi? Siz nima qilishga rozilik beryapsiz yoki nimadan voz kechyapsiz? Ikkinchi qadam, hujjat nusxasini talab qiling. Imzo qo'yishdan oldin ham. Keyin ham sizdan nusxa bo'lishi kerak. Agar nusxa berilmaydi deysa, bu shubhali. Telefoningiz bilan suratga oling. Surat aniq chiqsin.
Barcha sayfalar ko'rinsin, imzo qo'yilgan joy ham ko'rinsin. Agar hujjat bir nechta sayfadan iborat bo'lsa, har bir sayfani tekshiring. Ba'zan bir necha sayfa yaxshi ko'rinadi, lekin ikkinchi sayfada asosiy majburiyatlar yozilgan bo'ladi. Uchinchi qadam, tushunmagan joyingizni yozma izohlatib oling. Masalan, ushlab qolish deyilsa, qancha ushlab qolinadi, nimaga asosan, qachongacha? Qarz deyilsa, kim qarz olgan, foizi qancha, muddat qancha? Vakolat deyilsa, vakil aynan nima qila oladi, nima qila olmaydi? Davoim yo'q deyilsa, qaysi masala bo'yicha davo yo'q? Umumiy qilib yozilgan jumlalardan ehtiyot bo'ling. Barcha masalalar bo'yicha davoim yo'q. Juda keng va xavfli jumla. 4-qadam, kerak bo'lsa pensiya jamg'armasiga, bankka yoki tegishli tashkilotga shaxsan boring. Telefon orqali kelgan odamga, uyga kelgan notanish shaxsga men falon idoradanman degan odamga darhol ishonmang. Agar pensiya bo'yicha masala bo'lsa, tuman yoki shahar pensiya bo'limiga boring. Pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotlari, bank rekvizitlari kabi hujjatlarni olib boring. Agar bank kartasi masalasi bo'lsa, bankning rasmiy filialiga boring. Agar mulk masalasi bo'lsa, kadastr hujjatlari, uy daftari yoki ro'yxat ma'lumotlari, shartnoma loyihasi bilan yuristga yoki notariusga savol bering. 5-qadam. Ariza yozganda aniq yozing. Agar pensiya qayta hisob-kitob qilinishini so'rasangiz, mening ish stajim va ish haqi ma'lumotlarim qayta tekshirilsin, natijasi bo'yicha yozma javob berilsin deb yozing. Agar pensiyadan ushlab qolishga e'tirozingiz bo'lsa, ushlab qolish asosi, hisob-kitobi va muddatlari yozma ravishda taqdim etilsin. Men hisob-kitob bilan tanishmaguncha rozilik bermayman deb yozing. Agar bank kartangizdan pul yechilgan bo'lsa, men rozilik bermagan operatsiyalar bo'yicha tekshiruv o'tkazilsin, karta vaqtincha bloklansin deb murojaat qiling. Har bir arizadan nusxa oling va qabul qilingan sanasi tushirilgan bo'lishini so'rang. 6-qadam, yolg'iz bo'lmang. Ayniqsa katta summa uy-joy, meros, kredit yoki notarial hujjat bo'lsa, yoningizda ishonchli odam bo'lsin. Bu farzand bo'lishi mumkin, lekin agar masala aynan farzand bilan bog'liq bo'lsa, betaraf odam, yurist yoki boshqa qarindosh bo'lgani yaxshi. Bitta odamning tushuntirishiga tayanib qolmang. Ikkinchi fikr ko'p muammolarni oldini oladi. 7-qadam. Imzo qo'yishdan oldin o'zingizga 5 ta savol bering. Men nimaga rozilik beryapman? Men nimadan voz kechyapman? Men qancha pul yoki mulk bo'yicha hujjatga imzo qo'yapman? Agar ikkinchi tomon va'dasini bajarmasa, menda qanday dalil qoladi? Bu hujjatni ertaga sudda menga qarshi ko'rsatilsa, men nima deya olaman? Agar shu savollarga aniq javob bo'lmasa, imzo qo'ymang. 8-qadam. Agar allaqachon imzo qo'yib qo'ygan bo'lsangiz, vahimaga tushmang, lekin vaqtni bo'y bermang. Hujjat nusxasini toping, kimlar guvoh bo'lganini yozib oling, pul o'tmagan bo'lsa bank ko'chirmasini oling, telefon yozishmalarini saqlang, SMS xabarlarni o'chirmang. Tegishli tashkilotga yozma ariza bering. Agar aldov, bosim, majburlash, tushuntirmasdan imzo oldirish bo'lgan bo'lsa, huquqni muhofaza qiluvchi organlarga yoki yuristga murojaat qiling. Muhimi endi kech bo'ldi deb o'tirmang. Ba'zi huquqlar muddat bilan bog'liq bo'ladi. Shuning uchun tez harakat qilish kerak. Men yana bir muhim narsani aytaman. Pensionerning imzosi oddiy imzo emas. Bu insonning yillar davomida mehnat qilib topgan pensiyasi, uyi, jamg'armasi, farzandlariga qoldiradigan mulki, dori-darmoniga ketadigan puli, tinch qariligi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Shuning uchun imzo qo'yishdan uyalmay savol so'rang. Menga tushuntiring, men o'qib chiqaman. Nusxa bering, maslahatlashib kelaman degan gaplar odatiy va to'g'ri gaplar. Kimdir bundan ranjisa, demak u sizning manfaatlaringizni emas, o'zining tezroq maqsadiga erishishni o'ylayotgan bo'lishi mumkin. Bugungi asosiy ogohlantirishim shuki, pensionerlar, davoim yo'q, pulni oldim, qarzni tan olaman, pensiyamdan ushlab qolinsin, barcha vakolatlarni beraman. Uy joydan voz kechaman degan mazmundagi qog'ozlarga shoshilib imzo qo'ymang. Avval o'qing, tushuning, nusxa oling, summani va sanani tekshiring, ishonchli odam yoki mutaxassis bilan maslahat qiling. Hech kim sizni shoshiltirishga, qo'rqitishga yoki tushunmagan hujjatga imzo qo'ydirishga haqli emas. Agar bu mavzusiga tanish bo'lsa, izohlarda yozing. Siz yoki yaqinlaringiz shunday qog'oz bilan muammoga duch kelganmisiz? Fikringiz boshqalarga ham saboq bo'lishi mumkin. Videoni like bilan qo'llab-quvvatlang, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni albatta ota-onangizga, bu bobolaringizga, pensiyadagi qo'shnilaringizga yetkazing. Bitta ehtiyotkorlik bir oilani katta qarzdan,
uy joy muammosidan yoki pensiya yo'qotishdan saqlab qolishi mumkin.